Assalomu alaykum. Bugundan boshlab vatandan salom degan bir sahifa ochishga ahd qildim. O'zbekistondan tashqarida musofirchilikda intervyu olib, 1.5 milliard AQSh dollari deb vatandan salom. O'zingiz tanishtiring. Oiligimizni bermagan vaqtlar ham bo'ldi. Tekinga ishlagansizlar. Bizni chiqarib yuborgan quyida. Aldab, ko'chada qolgansizlar. Gulnor og'a aya, mana qizingiz bilan ko'rishdik. Necha yil bo'ldi ko'rmaganingizga ota-onangiz bolalaringiz. Biri xursand bo'lsa, birini jahli chiqqan bo'ladi. Vatandan salomimiz bor. Keling endi sizdan bitta va'da oling. Bo'ldi. Har bitta Assalomu alaykum. Jam Babajon YouTube kanali uchun maxsus bugundan boshlab vatandan salom degan bir sahifa ochishga ahd qildim. Bu sahifada O'zbekistondan tashqarida musofirchilikda yurgan vatandoshlarimdan intervyu olib, ularning hayoti bilan qiziqamiz. Biz Turkiyaning Istanbul shahridamiz. Turkiyadagi migrantlar O'zbekistonga yuborilgan mablag' 2021 yilning boshidan boshlab taxminan 1.5 milliard AQSh dollari deb hisoblanibdi. Qancha mehnat, qancha sog'liq, qancha sabr. Istanbuldagi yurtdoshlarimiz bilan mamlakatdoshlarimiz bilan qisqa suhbatlarda e'tiboringizga havola qilamiz. Shuni aytmoqchimanki, siz qaysi yurtdasiz? Qaysi davlatdasiz? Agar albatta yoningizga borib, vatandan salom etkizamiz. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum aziz YouTube obunachilarim. Vatandan salom rukni ostidagi sahifamiz davom etadi. Bu galgi mehmonimiz mana Istanbul shahridan. O'zingiz tanishtiring. Assalomu alaykum. Avvalambor Istanbul shahriga xush kelibsizlar. Men Shahnoza, Samarqand shahrida 86-yil, 24-iyulda tug'ilganman. Ikkita farzandim bor. Turmushimdan ayrilganman. 2016 Istanbul shahriga kelganman. Ishlashda boshlaganmiz. Ilk kelganimda yoshli bir onaxonga qaraganman. 2 yil. Enegallik qilgansiz? Ha, enegallik qilganman. Keyin O'zbekistonga qaytib ketdim. O'zbekistonga bordim. Bir oy turib mana Istanbul shahriga keldim. Keyin ishlashni boshladim. Bola ham qaraganmiz, yoshli ham qaraganmiz. Ishlagan oyligimizni bermagan vaqtlar ham bo'ldi. 2 oylab, 3 oylab. Tekinga ishlagansizlar? Ha, bep, ishlatib bizni chiqarib yuborgan uyidan. Aldab. Aldab chiqarib yuborgan. Bir so'm pul bermay qo'limizga chiqarib yuborgan. Ko'chada qolib ketgan kunlarimiz ham bo'lgan. Ko'chada qolgansizlar? Ko'chada ham qolib ketganmiz. Bu yerda tanishlarimiz, qarindoshlarimiz uzoqda, hammasi bizdan uzoqda. Ko'chada ham qolib ketganmiz. Yaxshi ham insonlar qarshimizga chiqdi. Alloh rozi bo'lsin ulardan. Uyiga olib keldi. Non yedi, nonini yedik, oshini yedik, joy berdi bizlarga. Keyin tekinga. Tekinga yordam. Alloh rozi bo'lsin, yordam berdi bizlarga. Keyin Istanbuldan 6 soatlik uzoqda. U da yoshli ikkita kampir bor. U yerga qarashga ketdik. Ulardan ham Alloh rozi bo'lsin, menga yordamchi bo'ldi bizlarga. Yordam etdi. Keyin takror Istanbulga keldik. Tekstil ishida ishlashni boshladik. İşte pilyapsız hazırgaça. İki de farzandınız var. Farzandlar diye kim karaydı? Ayımı karaydı. Anız. Anacanız isimleri? Gülnara. Gülnara kaya. Bana kızız bulan konuştuk. Siz gelin gelin. Selam. Farzandlarınız ismi yaşı neçidi? Oğlum 13 yaşında. Jahongir ismi. Jahongir. Kızım 10 yaşında. Gülsanam ismi. Gülsanam. Ulan maktabga borishadi. Necha yil bo'ldi ko'rmaganingizga ota-onangizni bolalaringizni? 4 yil bo'ldi. 4 yil bo'ldi. 4 yil bo'ldi. Bu sog'inch hissi. Ha, sog'inch hissi baya qiynaydi. Ba'zan yig'lab kunimiz o'tganlari bor. Xonamizga kirib yig'lab, keyin o'zimizga kelib yana ishga ketib chiqib. Hozir bitta uyda necha kishi yashaysizlar? Bitta uyda 6 kishi yashaymiz. 6 ta ayol. Ha. O'zbekistondan keldi. Yo'q, O'zbekistondan ham bor, boshqa davlatdan ham bor. Azerbayjondan bor, Turkmanistondan bor. Ha. Yashash sharoiti qanaqa? Qanaqa yashaysizlar? Yo'q, xudoga shukr, yashash sharoitimiz yomon emas, yaxshi. Ha, ishlaydi. 6 kishi bo'lsak ham hamma tikuv sexida ishlaydi. Yo, mana 6 ta odam, 6 ta xarakter, 6 ta holat. Biri xursand bo'lsa, birini jahli chiqqan bo'ladi. Bunaqa vaziyatda qanaqa qilasizlar? Biri balki xafa bo'lib o'tiramiz, hammamiz to'planishib, uni ko'nglini olishga harakat qilamiz. Yo'q, bir-birimiz bilan yaxshi, inoq yashab kelyapmiz. Yaxshi. Men
sizga kattakon rahmat etmoqchiman. Sizlarga ham rahmat. Shunchalik yo'dimasdan aloqa chiqqaningiz uchun. Men bu ishni, bu loyihani boshlaganimni asosiy maqsadi musofirchilikda yurgan vatandoshlarimiz, millatdoshlarimiz bilishsin, vatandan salomimiz bor. Ularning dardi, kechinmalari bilan qiziqadigan insonlar bor. Qolgan mana obunachilar ham o'zligini, fikrligini bizani musofirchilikda yurgan, endi musofirchilikka qadam bosib, chet ellarda endi rizqini terayotgan yurtdoshlarimizga, vatandoshlarimizga nima degan bo'lardingiz? Hammaga sog'-salomatlik tilayman. İnşallah vataniga yorug' yuzlar qaytishini so'rab qolaman. Sizni ham Xudo xolisa Jahongir Ragulsanam to'yida chaqirasiz. Sizni chaqiraman. Albatta. Siz boshlovchilik, siz bo'lasiz albatta. Xudo xolisa. Ilohim onajoningiz, otajoningiz ham umri has safarlarga jo'natish nasib qilsin. Niyat qilib qo'yganmiz. Nasib qilsa inshaalloh niyatimizga yetamiz. Has safarlarga jo'natish. Amin. Siz bilan keling endi sizdan bitta va'da oling. Vatanga qaytganingizda albatta siz bilan ko'rishamiz. Albatta inshaalloh. Nasib bo'lsa qaytamiz vatanga. Va men ham sizga bitta va'da beraman. Inshaalloh Samarqand viloyatiga safarga borsam, albatta farzandlaringiz, onajoningizni sizdan salomingizni yetkazib qo'yaman. Inshaalloh. Salomat bo'ling. Endi Jami Bobojanov YouTube kanali obunachilariga tilaklaringiz? Tilaklarim barcha vatandoshlarimizga sog'-salomatlik, sihat-salomatlik, alaykum assalom. Rahmat. Sog' bo'lib yurishsinlar. A siz meni nimadan keyin kuzatishni boshladingiz? Men sizni Sensiz serialidan boshlab, serialidan kuzatib boraman. Rahmat. Ish joyimdan ham, uyga borsam ham, ish joyimga kelsam ham telefonni ochib qo'yib, naushnik taqib o'ylab ishimni qilganman. Rahmat. Mashinani yoniga qo'yib, kamera bo'lsa ham o Sensiz serialini kuzatib boraman, ko'rib boraman. Tomosha qilgansiz. Mana Sensiz serial jamoasi va bizani bosh rejissyorimiz Durdona To'laganovaga alangali salom Istanbuldan. Mana Sensiz serialning muxlislari bor ekan. Kattakon rahmat sizga. Alloh rozi bo'lsin. Yorug' yuz bilan, sog' salomatlikda vatanda jigarlaringizni bag'ringizga bosib, diydorlash nasib qilsin. Inshaalloh. Bu Jamshid Bobojonov vatandan salom rukdi. Yana boshqa musofirchilikda yurgan vatandoshlarimiz bilan suhbatlarimiz davom etadi. Xayr salomat bo'ling, xayrlashmaymiz. Sizga kattakon rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Juda ham xursand bo'ldim. Vaqt ajratganingizga. Chunki Istanbulda har bitta vaqt pulda. Ha, shunday. Shunchalik yo'q demasdan kelganingizga rahmat. Sizlarga ham rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Kuzatib yuring, likelab bosing. Kuzatib yuribman. Yog'iz qo'ying serialni ham ko'ring. Ha, uni hali ko'rishga sabit qilmadim. Instagram, YouTube'dan ham sizni nima qilib boryapman? O'qib boryapsiz. Ha. Ko'rib boryapsiz. Kechadan beri Instagram, YouTube'dan. Ha, rahmat. Sizni ham Xudo xolisa intervyu chiqardi. Inshaalloh. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Sizga bilasizmi bitta narsa, ayollik baxtini tilayman. İnşallah. Ilohim suyanadigan, qalqon bo'ladigan farzandlaringizga dediku turib beradigan, farzandlaringiz ham o'zingizdagi qabul qiladigan erkak uchrasin. Siz barg'am ojizasiz. Yaxshi juft qalol uchrasin. Inshaalloh. Sog' bo'ling. Allohdan so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Vatanni ko'rishamiz, o'zingizni asrang. Rahmat. Sog' bo'ling.